Kanadaning Air Jazz kompaniyasi samolyoti uchish paytida balonlardan biri chiqib ketib, nosoz holatga kelgan. Samolyot havoga ko'tarilgach, qayta qo'nishga majbur bo'lgan. Qo'nish esa muvaffaqiyatli amalga oshirilgan. Kalbasalarning ichidan nimalar chiqayapti? Hozir kunda yurtimizda turli sohalarda ishlab chiqarish faoliyati keng rivojlanmoqda. Ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlarining turli tumanligi ko'zni quvontiradi. Qay birini tanlashga ikkilanib qoladi odam. Ammo bir qarashda mahsulotning sifat darajasini aniqlab olish juda mushkul holat. Barcha korxonalar ham mahsulotning sifatiga birdek jon kuydiravermaydi. Ayrim tadbirkorlar mahsulot ishlab chiqarishning har bir jarayonida xavfsizlik talablarini bajarmasligi oqibatida ba'zi ko'ngilsiz holatlar yuz bermoqda. Bunga birgina misol qilib, yaqinda Gold Doctorskaya nomi ostida ishlab chiqarilayotgan kalbasaning ichidan tabni xira qiluvchi qog'oz chiqqan odamni sergaklantirib qo'yadi. Axir bu kabi e'tiborsizlik odamlarning sog'ligiga jiddiy zarar keltirishi hech gap emas. Bunday holatlar takrorlanmasligi uchun barchamiz birdek kurashmog'imiz kerak. Ishlab chiqaruvchilarni esa insofga chorlab qolamiz. Agarda siz ham shunday vaziyatga tushsangiz, O'zbekiston iste'molchilari huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasining 1091 ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilishingiz yoki yozma ravishda ariza berishingiz mumkin. Rossiyada terrorizmga da'vat qilgani uchun O'zbekiston fuqarosi qamaldi. Moskva sudi internetda terrorizmga da'vat qilgani uchun O'zbekiston fuqarosini 5 yil 6 oyga umumiy koloniyaga hukm qilgan. Gap nimada? Rossiya Bosh prokuraturasi xabariga ko'ra, fuqaro internetdagi axborot telekommunikatsiya tarmoqlaridan foydalanib, terrorizmni targ'ib qilish va uni oqlash haqida postlar joylashtirgan va da'vat qilgan. 2016-2018 yillar davomida u internetdagi sahifasida terrorchilik tashkilotlari faoliyatini oqlaydigan, zo'ravonlik g'oyasini targ'ib qiladigan va boshqa materiallarni o'z ichiga olgan audio va video fayllarni joylashtirgan. Avvalroq Hizbut Tahrir terrorchilik tashkilotining 7 a'zosi ushlangani, shundan 6 nafari O'zbekiston fuqarolari ekanligi ham aytilgan edi. Donald Trampni yoqib yuborishdi. Prezident Donald Trampning taxtalaridan yasalgan haykali 2019 yilning yozidan beri Sloveniya shimolidagi qishloqni bezatib turgan edi. Sayyohlarga juda yoqqan bu haykal mahalliy aholiga xush kelmadi. Natijada yog'och Donald Tramp Moravets shahriga ko'chirildi. Ammo u yerda ham o'z o'rnini topa olmadi, noma'lum shaxs tomonidan tunda yoqib yuborildi. Alisher Usmonovni haqoratlagan jurnalist Latviyadan qo'nim topdi. Rossiyada milliarder Alisher Usmonovni haqoratlashda ayblanayotgan Rosbolt axborot agentligi jurnalistiga Latviya davlati siyosiy boshpana berdi. Rossiya tergov qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra, Shvarif tadbirkor Alisher Usmonov haqida bila turib yolg'on ma'lumot tarqatgan. Jurnalist esa qonundagi o'g'ri Zaxar Kalashnikov bilan aloqadorligi haqida maqola tufayli uning shani va qadr-qimmatini kamsitgan. Rossiya hozirgi kunda jurnalistni xalqaro qidiruvga bergan. Rossiyalik erkak 14 yoshli singlisining nomusini bulg'ab, o'ldirib, murdani betonlab tashladi. Bu jinoyat 10 yil oldin Krasnoyarsk o'lkasining Berezovka qishlog'ida sodir etilgan. Erkak 14 yoshli singlisini zo'rlab, nomusini poymol qilib, murdasini betonlab tashlagan. Tergov materiallarida aytiladiki, 2010 yili 14 yoshli qiz 25 yoshli akasi yashaydigan uy yonida spirtli ichimlik ichgan. Keyin uy ichkarisiga kirgan, akasi uning nomusiga tekkan, so'ngra nafas yo'llarini skotchlab tashlagan. Qiz havo yetmasligi tufayli olamdan o'tgan. Aka pol ostini kovlab, murdani o'sha yerga ko'mgan va ustini betonlab tashlagan. Tergov jarayonida erkakning jinoyati to'liq isbotlandi. Endi uning taqdirini sud hal qiladi. Belarusda o'qituvchisini o'ldirib, uning uyini yoqib yuborgan aka-uka o'lim jazosiga hukm qilindi. Belarusiya sudida 2020 yildagi ilk o'lim jazosi hukmi o'qildi. Oliy jazo aka-uka Ilya va Stanislav Kasteyevlarga nisbatan tayinlangan. Ular o'z o'qituvchisini o'ldirib, uning uyini yoqib yuborgan edi. Sudlanuvchilar sud jarayonida o'z qilmishiga iqror bo'lib, afsusda ekanligini bildirgan. Jinoyatchilar tayinlangan jazo ustidan yuqori turuvchi sudga shikoyat qilishi mumkin. Belarus Yevropa va mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari orasida o'lim jazosini bekor qilmagan yagona mamlakat hisoblanadi. 2019 yilda Belarusda o'lim jazosiga hukm qilingan 3 kishi qatl etilgan, yana 3 nafar fuqaroga ushbu jazo tayinlangan. Andijonlik bedarak yo'qolgan ayol qidirilmoqda. Uni topgan kishi 20 million so'm mukofot oladi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan 1970 yili 22 dekabrda tug'ilgan Ergash va Lazokatxon Jo'ramirzayevni qidirilmoqda. O'zbekiston ichki ishlar vazirligi tomonidan ma'lum qilinishicha ayol bedarak yo'qolgan. Vazirlik tomonidan xabar berilishicha ayol Osiyo millatiga mansub bo'lib, bo'yining balandligi 165-170 cm tashkil etadi.
O'rta gavdali ozg'indan kelgan sochlari va qoshlari jigarrang, ko'zlari qora, yuzi ozg'in cho'ziq. Vazirlik tomonidan ushbu ayol haqida ma'lumotga ega bo'lgan shaxslardan 74 225 33 40, 71 252 52 32, 99 329 37 26 yoki qisqa 102 raqamiga qo'ng'iroq qilish so'raladi. Ma'lum qilinishicha mazkur fuqaroni topgani yoki qayerdaligi haqida ma'lumot bergan shaxs 20 million so'm bilan mukofotlanadi. Iroq Amerikadan qo'shinlarini mamlakatdan olib chiqib ketishni talab qilmoqda. Shu haqda Iroq bosh vaziri Abdul Mahdi rasman ma'lumot bergan. 19 noyabr kuni Amerika davlat kotibi Michael Pompeo bilan shu haqda telefon orqali suhbatlashgan. Suhbat davomida Amerika qo'shinlarini Iroqdan olib chiqib ketish masalasi muhokama qilingan. Ma'lum bo'lishicha, Iroq ham Amerika ham Eron bilan qonli urush boshlanishini sira xohlamas ekan. Buni AQSh davlat kotibi Michael Pompeo ochiq bayon etdi. Qolaversa, Mahdi Pompeoga aytdiki, ikki davlat o'rtasidagi mojaroni deb qo'shni va ittifoqdosh respublikalar bilan munosabatlar buzilishini istamaydi. Eslatib o'tamiz, hozirgi paytda AQSh, Angliya, Fransiya, Germaniya qo'shinlari Iroqda go'yoki diplomatik missiyani o'tamoqda. Eron tarafidan Amerika harbiy bazalariga yo'llangan raketa hujumlaridan so'ng koalitsiya vaqtincha bo'lsa-da qo'shinlar va harbiy texnikani Suriyaga olib chiqib ketgan. Amerika Kongressi Trampning Eronga qarshi harbiy kuch ishlatish imkoniyatlarini cheklab qo'ydi. Amerika Kongressi vakillari prezident Donald Trampning Eronga qarshi qurolli kuchlarni ishlatish imkoniyatlarini cheklovchi rezolyutsiya qabul qildi. Rezolyutsiyani 224 nafar kongressmen qo'llab-quvvatladi. 194 nafari qarshi ovoz berdi. Endi rezolyutsiya talabiga ko'ra, Tramp to Kongress rozilik bermaguncha Eronga qarshi harbiy harakatlar sodir eta olmaydi. Aytishlaricha, yaqin orada Kongress Eron hududida harbiy harakatlar sodir etish uchun davlat xazinasidan mablag' sarflanishini ham taqiqlab qo'yadi. Yaqinda Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi Eron rasmiy vakili Majid Taxtravonchi general Sulaymoniyning qasd olingani, Eron bundan buyon Amerika harbiy harakatlari boshlamasa, boshqa qasd olish harakatlari sodir etilmasligini bayon qilgandi. Ammo oradan ko'p o'tmay, Eron qurolli kuchlari bosh shtabi xavfsizlik departamenti rahbari Abola Eragi aytdiki, Eron navbatdagi qasd olish operatsiyasiga hozirlik ko'rmoqda. Bu gal ham Amerika harbiy bazalari nishonga olinadi, lekin bu galgi qasos o'ta shafqatsiz bo'ladi. Mingbuloq tumani hokimi kelgusida muomala madaniyatiga qat'iy rioya qilishini bildirdi. Mingbuloq tumani hokimi Nurshod Xudoyberdiyev fermer xo'jaliklari rahbarlarini kuzgi qishki agrotexnik tadbirlar yig'ilish chog'ida nojo'ya so'zlar bilan haqorat qilgani uchun Namangan viloyati ma'muriy sudi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-moddasida ko'rsatilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etgan deb topildi. Viloyat sudi raisi Salohiddin Tursunov raisligida 10 yanvar kuni bo'lib o'tgan ochiq sud majlisida bergan ko'rsatmasida Nurshod Xudoyberdiyev aybiga iqrorligini bildirib, ushbu nojo'ya harakatlari joriy 3 yanvar kuni viloyat hokimi ishtirokidagi yig'ilishda muhokama qilinib, unga jiddiy ogohlantirish berilgani, kelgusi ish faoliyatida muomala madaniyatiga qat'iy rioya qilishini bildirdi. Sud Nurshod Xudoyberdiyevga jazo tayinlashdi, uning aybiga iqrorligi va qilmishidan pushaymonligini, jazoni yengillashtiruvchi holatlar deb, qilmishini og'irlashtiruvchi holatlar mavjud emas deb hisobladi. Sodir etilgan huquqbuzarlik harakatining xususiyati va jazoni yengillashtiruvchi holatlarni inobatga olib, unga nisbatan qonun sanksiyasida nazarda tutilgan jarima jazosi tayinlanishini lozim topdi. Avval xabar berilganidek, sud Nurshod Xudoyberdiyevga davlat foydasiga undirish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobari, ya'ni 4 million 460 ming so'm jarima jazosini tayinladi. Zoir Mirzayevning qo'ylarini so'yishni buyurgani aytilgan video bo'yicha aybdorlar jazolandi. Qashqadaryo hokimi Zoir Mirzayev dalani payhon qilgan qo'ylardan ikkitasini so'yib, odamlarga tarqatishni buyurgani aytilgan video bo'yicha prokuratura tekshiruv boshlagan haqida xabar qilingan edi. Qashqadaryo viloyat prokuraturasi tekshiruv natijasini e'lon qildi. Video lavhada agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasining viloyat boshqarmasi boshlig'i Aripov, Nishon tumani bo'lim boshlig'i Rahmatov, tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'i Umarov, Otamurod ota fermer xo'jaligi ish yurituvchisi Bobonazarov, g'alla maydonini payhon qilgan 25 bosh chorva mollari egasi Azamatov ishtirokida viloyat hokimi topshirig'iga ko'ra g'alla maydonini payhon qilingani uchun fermer xo'jaligi rahbari va payhon qilgan qo'y egasiga tegishli bittadan qo'yni so'yib, kam ta'minlangan oilalarga tarqatilish holati aks ettirilgan.
O'tkazilgan tekshiruv natijasiga ko'ra g'alla ekinlarini payxon qilingan holat yuzasidan Nishon tumani ma'muriy sudining qaroriga asosan Azamatov ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 104-moddasi 1-qismida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilib, unga ogohlantirish e'lon qilingan. Payxon natijasi yetkazilgan zarar qoplanishi ta'minlangan. Shuningdek, Aripov va Rahmatovlar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 200-moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybli deb topilib, to'plangan hujjatlar ko'rib chiqish uchun Nishon tumani ma'muriy sudiga yuborilgan. Sudning 9-yanvardagi qaroriga ko'ra, Aripov va Rahmatovlarga nisbatan jarima jazosi tayinlangan va ma'muriy huquqbuzarlik oqibatida yetkazilgan zarar to'liq bartaraf qilinishi ta'minlangan. Bundan tashqari, Nishon tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Umarovning harakatlari yuzasidan xizmat tekshiruvi o'tkazilib, uning harakatlari intizomiy kengashda ko'rib chiqilishi belgilangan. San'atkorlar qanday soliq to'laydi? Yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksiga muvofiq konsert tomosha faoliyatini amalga oshiradigan jismoniy shaxslar daromad solig'ini to'lashi belgilandi. Soliq kodeksida ushbu turdagi faoliyat bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar uchun soliq imtiyozlari nazarda tutilmagan. Ta'kidlash joizki, avvalgi tahrirdagi soliq kodeksida nazarda tutilgan imtiyozlar esa joriy yilning 1-apreliga qadar amalda bo'ladi. Demak, 1-apreldan boshlab konsert tomosha faoliyatini amalga oshiruvchi jismoniy shaxslar daromad solig'ini to'lashi kerak. Xo'sh, mazkur turdagi faoliyat bilan shug'ullanishni istaydigan jismoniy shaxslarning tadbirkorlik faoliyatini boshlash tartib-taomili qanday bo'ladi? Dastlab jismoniy shaxs davlat xizmatlari markazida yakka tartibdagi tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tishi lozim. Keyin konsert tomosha faoliyati bilan shug'ullanishga ruxsat beruvchi litsenziyani olishi kerak. Konsert tomosha faoliyati bilan shug'ullanadigan jismoniy shaxs daromad solig'ini to'lash tartibini tanlashi kerak. Bunda qat'iy belgilangan miqdordagi soliq yoki deklaratsiya asosida daromad solig'i tanlanadi. Qayd etish joizki, xizmatlar bo'yicha daromad 100 million so'mdan oshganda yoki aylanmadan soliq 1 milliard so'mdan oshsa qo'shilgan qiymat solig'i va foyda solig'i to'lanadi.